Yaşa. Şuraya yaşa. Yaşa. Kutay. Yaşa. Nasıl kutay? Ebe kutay. Küçük etti. Aha. Yaşa. O. Bu. Aşı dokun. Şuraya yaşa. Bir tane. Yaşa. Bir. Tamam. Paske basın. Yaşa. Yaşa. Paske basın için. Assalomu alaykum azizlar. Ismim Qozim Toshkent shahridanman. Men Suhbatilla Karimov klinikasiga kelishdan oldin O'zbekistonda va dunyoning ko'p davlatlarida muolajalar olib o'zimga yaxshi bir natijalar olmaganimdan keyin Turkiya shahrida 2024-yil yoz oyida muolaja paytida bir inson bilan tanishib qoldim. Gaplashganimda u inson O'zbekistonlik asli. Portugaliyada yashab, Germaniyada o'qib, ko'p tajribalar orttirgan insonlar tanishdim. Suhbatingiz uchun Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Shu paytda tanishib o'zlarini kinezologiya yo'nalishi bo'yicha mutaxassislarni qanaqaligini aytdilar va shu joyda Turkiyada davolanish boshladi. Toshkentga qaytib keldi. Toshkentga kelgandan keyin mana bir oydan beri muolaja olyapmiz. Allohga shukr, hammasi yaxshi, natijalar zo'r. Juda ko'p joylarda muolajalar oldim, lekin yaxshi natija bo'lmadi, lekin sabablarni qildik. Xudoga shukr, hozir o'tirib turishlarimiz ham yaxshi, bemalol. Bunaqa o'tirib turishlar bo'lmagan, oyoqlar yaxshi ochilmas edi, harakatlar zo'r. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Kasal bo'lmang boshqa. Rahmat. Bunga qo'shimcha yana ustozimiz Mirzakarim Norbekovni sog'lomlashtirish darsida olgan bilimlarimizni aynan bularni olayotgan shu muolajaga qo'shib turib ishlatyapmiz. Natijalar zo'r. Birinchi o'rinda inson o'zini ong ostini tozalab olishi. Bu har qanday kasallik inson o'zi davolay olishi mumkin, faqatgina o'zini o'zi lechenie qilish kerak. Albatta, o'sha ustoz Norbekov sistemalarini kiritganimizda o'sha tuzalish jarayoni tezlashib juda ham tez vaqtda o'zini sog'lig'ini qaytarish imkoniyati paydo bo'ldi. Shuning uchun shu kirdizdik, iloji borsa, imkoniyat boricha mana shu vatandoshlarimizga shuni tushuntirib boryapmiz. Albatta o'sha tuzalish jarayoniga bir xo'plam suvdek zarur bo'lganda o'sha narsani kundalik darajasida bir kunda bir mahal bo'lsa ham o'shani mashqlarini yo'lga qo'yilsa tuzalish jarayoni kuchayib ketadi. Tezda o'z holatiga kelib, organizm, biologik organizm o'zini o'zi tiklash jarayoniga ega bo'lib oladi va og'riqli qolishni boshlaydi. Shuni bir ta'kidlab etmoqchi edik. Har doim o'sha o'zimizni bemorlarimizga shu narsalarni tushuntirib, shu mashqlarni qilishlariga buyuramiz. Albatta, natija bo'ladi. O'zingiz ham qilib yuribsiz, va natijalar juda katta. Natija zo'r. Sog' bo'ling, tanjoningiz sog'lomsin. Boshqa kasal bo'lmang endi. Yo'g'iga oyoq turg'izib chopqilib keting. Rahmat. Katta rahmat. Yana bitta narsani aytaman. O'zbekistonda 3-4 ta joyda muolaja oldik. Avvalambor ularga ham rahmat. Birinchi shu paytda bizga birinchi yordam berib, yaxshi natijalar olishim sababchi bo'lishdi. Moskvada, Italiyada, Ispaniyada, Shvetsiyada davolandik, lekin biz o'zimiz xohlagan natijani olmadik. Alloh bir sabab qildi, o'zbekistonlik o'zimizni doktorimizni Turkiya shahrida ko'rishib bir tanishdik. Akajon, Alloh rozi bo'lsin. Ko'plab insonlarning hayotini o'zgartirishiga sababchi bo'lsiz. Alloh xolisi jannatlarda ham ularni Alloh nasib yaxshi anaqalarini ajrlarini oling. Rahmat. Salomat bo'ling. Sog'lik tilayman hammaga. Ta'minda qanday qilishgandan keyin operatsiya deshti. Yo'lini qidirdimdan keyin bittani qattiman. Yo'lini qidirib ayolim topdi. Shunaqa bo'lib bunaqa ochgan ekanlarda Portugaliyada, Germaniyada o'zida Toshkentda mana qilib kelgandimda oyog'imni zo'rg'a sudrab kelgandim. Bular ko'p ko'rishdi, shogirdlarni ko'rib davolasa bo'ladi deb aytishdi. Men juda xursand bo'lib ketdim ichimda sig'i. Shunda umidlar bilan kelgandim. Umidlarim hammasi ushaldi dedi mana yigitlar. Alloh sabr bersin. Qanchadan beri bu anaqa bezovta qilardi? Necha yil? Ancha bo'ldi bu boshida o'ng oyog'im boshlagandi, undan keyin to'xtadi. 8 oyning ichida chap oyog'im boshlab yubordi. Doktorlik ko'rsatgansiz-a? Ko'rsatdimmi? Ko'rsatmagan joyim qolmadi. Mana shunaqa.
ko'ksartirozda berishgan, bu yerda hozir shunaqa narsaki, Yo'q, bezovta qolmagan. Bular endi ko'ksartirozda berilgan, og'riqlar qolmagan, asosan aksariyat bo'yin umurtqalarini siqilib, nervlar siqib qo'ygan. Ya'ni bu bitta chiqadigan nerv kirishoklari taza bedenniy sustavdagi svaskalar, ya'ni shu bog'lovchilarni kontrol qilib turuvchi, kuchga keltirib turuvchi impulslar kelmay qolgan. Buni bolalar, o'sha shogirdlarimiz ochib, buni yengillashtirishgandan keyin, bo'yin umurtqasini korreksiyasini qilishgandan keyin, taza bedenniy sustavdagi o'sha bo'g'imdagi bo'layotgan muammolar sekin ketishni boshlab, og'riq yo'qolishni boshladi. Shunaqa bo'ldimi? Bo'ldi. Mana shu tizzadan bu yoqda og'riq deganmiz. Hozir men mana shu tildi. Pax dedim, pax bilan naqadir. Taza bedenniy sustavda. Tosti. Tosti. Og'riq shifosini bersam. Etganingiz kelsin. Salomat bo'lsin. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Qo'llar dard ko'rmasin bularning hammaligini. Alloh shifoga bersin. Ko'pchiligida anaqa shifo ulashib yurishmursin mana shunda. Sog'-salomat bo'lib. Rahmat. Assalomu alaykum. Meni ko'rayotgan qishloqdoshlarim. Qandaysizlar? Zo'rmisizlar? Men ham 3 yildan beri oyog'im og'riydi. Tossiyagim yemirilish degan. Ko'p joylarga bordim, doktorlarga bordim. Hech naf ko'rmadim. Ko'rdim-u, vaqtinchaligiga. Hozir yaxshiman, mana televizordan ko'rib, suhbatlar karimda televizordan ko'rib keldim. Men hassada kelganman. Qo'ltiqda yoqdan yerib qolganman. Endi bitta hassada keldim. Xudoga shukr, yaxshi. Hassada yuraydim. Xudoga shukr, tashladim. Assalomu alaykum. Mana biz 3 kun bo'ldi kelganimizga, 3-chi muolajaga keldik buyin. Karimning klinikasidamiz. Karim shunday zo'r odam. Kecha o'zlari ko'rib, lecheniyalarni berib, 2 ta hassada kelpadi. Bugun 1 ta hassada keldi. Zo'r. Rahmat aytaman. Hamma qo'lim ko'ksimda Karimga. Kelinim sevinib ketsa, men sevinaman. Zo'r.